Hakem aytib o'tganimdek, bugun rasmiy mezbon oq kulrang libosda o'ynashi qayd etilgan. Bunyodkor qora ular aka-uka emas, biri tojikistonlik, biri o'zbekistonlik. Xullas, mana shunday o'xshashlik yuzaga kelgan bugun. Ular top va maydonni tanlab olishdi. Pir Najaf Aliyev 4-4-2 yoki 4-1-4-3-3. Sotnikov olmasalik sizga ko'rsatgan edik. Ba'zida murabbiylar ayyorlik qiladimi? Mana shunday o'zgarishlar qilib turadi. Hozir esa OKMKning hujumi yaxshi imkoniyat. Bu aka zarba yo'llay olmadi, lekin top mana endi OKMK Bunyodkor o'yinni yakunlab bermoqda. Hozir faul, sariq ham bo'lishi mumkin. Ha, shunday. Oybek Rustamovga sariq. Hozircha zaxira o'rindig'ida uchrashuvni kuzatib boryapti. Uning jamoadoshlaridan xavfli hujum, Gadoyevdan chap oyoqdagi zarba. OKMK jamoasi zaxira o'rindig'i namoyish etildi. Jamoalar 30 marta to'qnash kelgan va hozir Bunyodkor hisobni ochmoqda. Uzoqdan yo'llangan zarba. Shohruh Abdurrahmonov o'zining ajoyib zarbasi bilan qaldirg'ochlarni hisobda oldinga olib chiqmoqda. 47-chi gol o'zaro raqobatda Bunyodkor ichi bo'lib almashtirilsa kerak. Agar mana shunday o'ynashda davom etsa. Hozircha salbiy. Va Bunyodkordan yaxshi hujum. Bek Olmasaliyev sariq kartochka Martin Buakega. Raqibning oyog'idan bosib olyapti Martin Buake. Birinchi Shohrux, yana bir urinish. Yo'q, akrobatik uslubda zarba yo'llashga urinib ko'rdi Rubin Sanchez. O'xshamadi uning harakati. Bosim kuchayib borayotgandi, uzoqlashtirmoqda Bunyodkor himoyachilari. O'zlari qarshi hujumga o'tib ketish imkoniyatiga ega qaldirg'ochlar 4 futbolchi oldinga intilyapti. Kimga, qayerga, qachon pas beriladi? Mana endi pas berildi. Shohruxbek Abdurahmonovga nisbatan qo'pollik ishlatilmoqda. Sariq Suprobizatov to'pni ortga qaytardi. Davronjon Ergashevdan oldinga pas. Bu bo'lmoqda. Sariq kartochka Avazbek Olmasaliyevga. Birinchi ogohlantirish Bunyodkorda. Jarima zarbasi. Shu standartni ko'rib olgach jamoalar yetkazib bermoqchi. Qosimov yo'llandi top darvozabonniki bu. Demak, oldingi chiziqqa pas, Anzur Ismoilov ikkinchi qavati bu yoqqa yaqqol ustun. Sevush Haqnazariy hozirgina maydonga tushgan, kuchga to'la topni qabul qildi, kirib boryapti. Haqnazariy zarba berdi. Sevush Haqnazariy yaxshi pas. Yosif topga yetib bordi, saqlab qoldi, pas berdi. Bosh bilan yo'llangan zarba va Gruber Shohrux Gadoyev ikkinchi o'yinki aynan bosh bilan raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Yosif topni saqlab qoldi va pas berdi. Qarang, ochilishiga e'tibor qarating. Markaziy hujumchidek o'ynab berdi hozir Shohrux Gadoyev. Haqnazariyning maydonga tushishi hozirgi golni yuziga keltirayapti qaysidir ma'noda. Golni takror va takror ko'rish imkoniyatiga egamiz turli xil rakurslardan. Riyosov ham, Xurshid ham yaxshi o'ynadi. Hozir kuchli zarba ko'rishimiz mumkin. Hakam ruxsat bermoqda. Aynan mana shunday zarba noaniq ketdi. Aliyev, Akbar Ismatullayev yaxshi pas, yaxshi hujum, darvozabon ham. Va penalti, qadrli do'stlar. Kuchaytira oldi, tezlashdi, darvozabondan ildam o'ynadi. Zarba va darvozabon hozir aldanib qolmoqda. Igor Gadoyev. Bunyodkorchilar hozir ko'pchilik bo'lib himoyada. Usmonali uzoqlashtirdi.
Akromjon Komilovdan yuqoridan pas. Darvozabon to'pni ushlab olmoqda. Bunyodkorning hujumi. Ivanovich chap qanotga Doniyor saqlab turibdi. Raqibni aldamoqda. Unga nisbatan qo'pollik ishlatilibdi. Jonli devorda Gadoyev va Tursunov. Shohrux to'g'ridan to'g'ri zarba amalga oshirdi. Ulayev, Rahmonov o'yin qanotga to'pni yetkazdi. Abdullayev tezroq o'ynash kerak bo'ladi hozir. Yuqoridan pas, ikkinchi qavatda kurash, hech kim yo'q. To'pga yetib bora olmadi. Bu tomonda Usmonali. Tursunov. Ahmadaliyev. Bunyodkorning hujumi. Bunyodkorning himoyasi raqibning hujumini to'xtatdi. Yana bir urinish, bu safar yuqoridan pas, bosh bilan yo'llangan zarba va hisob tenglashmoqda. Irakli Ruhadze hisobni tenglashtirmoqda. Mirjalol Qosimovdan aqlli o'zgarish. Topib nuqtasiga bosh bilan kiritayapti. Sanjar Tursunovdan golli pas. Sanjar Tursunovdan ajoyib pas. Mukammal ana shunday. Bunyodkor esa hozir yaxshi imkoniyatga ega bo'layapti. Rasul Yo'ldoshov to'pni ko'tardi. Ikkinchi qavatda ikki futbolchi. Xavfli o'yin. Suhrob Izzatov ba'zi vaziyatlarda xatoni jamoadoshlari bilan qilgan bo'lishi mumkin, o'sha gol o'tkazib yuborganlarda. Qolganlarida yaxshi o'ynab berdi. Usmonali, Usmonaliyev. Usmonali saqlab turibdi. Kurashni davom ettirmoqda oxirigacha. Abdulla Abdullayevdan to'pni olib qo'yishdi, lekin jamoadoshlari unga yordamga yetib keldi. Bunyodkorda ham faollik bor. Yaxshi harakat, zarba, darvozabondan yaxshi o'yin, yana bir zarba va gol! Gol, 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 gol! Bunyodkor vakillari 99-chi daqiqada gol urishgan edi. Hakam golni bekor qilyapti. Hop, o'yindan tashqari holat bormi? Sariq kartochka, hozir e'tiroz uchun kimga? VAR tizimi bor. VAR bor. Hakamga ortiqcha bosim kerakmas. VAR tizimi jarayonni ko'rib chiqadi. Gol bo'lsa inobatga oladi. Ofsayd bo'lsa bekor qiladi. Topda oldinga chiqib oldi. Uchinchisi g'alaba goli bo'lishi mumkin. O'yindan tashqari holat yo'q. Darvozabon qutqardi. Yana nima qilsin Botirali Ergashev? Himoyachilar to'xtab turibdi. Himoyachilar o'tkazib yubormoqda OKMKda. Umidbek Sultonov hozir katta ishni bajarib berdi. Suhrob Izzatovdan aniq zarba. Suhrob Izzatov hozir jamoasiga g'alaba taqdim etgan gol muallifi bo'lishi mumkin. Hali mumkin, chunki hali o'yin davom etadi. OKMK darhol oldinga tashlandi. O'yin davom etmoqda. Yuqoridan pas. Bo'ldi, qadrli do'stlar, tugadi. Uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Dramatik tarzda kechgan bahsda hisoblar borasida quvlashmachoq bo'lib ketgan o'yinda yakunda mana o'yindan tashqari holat borasidagi bahslar yechiladi. O'yindan tashqari holat yo'q. Barchasi qoida doirasida va Bunyodkor OKMKni mag'lubiyatga uchratmoqda. Shohrux Abdurahmonov 26-chi daqiqada hisobni ochdi. Shohrux Gadoyev tenglashtirdi. Igor Ivanovich penaltidan to'p kiritdi. Irakli Ruhadze tenglashtirdi. Suhrob Izzatov esa Bunyodkorga g'alaba taqdim etmoqda. Bunyodkor tajribali, kuchli futbolchilardan tashkil topgan OKMKni mag'lubiyatga uchratdi. Mirjalol Qosimov shogirdlari bu gal imkoniyatni boy berib qo'ymoqda.